Assalomu alaykum barchaga. Biz sizlar bilan grammatika kursini davom ettiramiz. Bugun 18-chi darsimiz, ya'ni yuzi tuni birgalikda o'rganib chiqamiz. Demak, yuzi tudan keyin qaraydigan bo'lsak, do, ya'ni fe'lni birinchi shakli yozilgan. Ya'ni hech qanaqa ing yoki ed olgan shakllari kelmaydi ekan. Demak, boshladik darsimizni. Study the example situation berilgan namunaviy vaziyatni o'qib o'rganing. Demak, İki tarafın belirleyen bir neçə il oldun ve hazır this days. Hazırki vaxtı ve bir neçə il əvvəl. Nikola doesn't travel much these days. Nikola şu günlerde tez-tez kop sayahat kılmaydı. Demek Nikola şi bölgenliği için present simple elbette does şiddetlerdi inkar yaptı. Doesn't travel much these days. Demek Nikola bu günler, şu günlerde ko'p sayohat qilmaydi. She prefers to stay at home. Demak, u uyda qolishni afzal ko'radi. Prefer degan afzal ko'rmoq va she bo'lganligi uchun albatta s bo'ladi. Ya'ni esni biz yashil rangga olib qo'ydik, chunki he she itdan keyinga kelgan fe'llarga present simple albatta s qo'shimchasini qo'shish kerak. Demak, u uyda qolishni afzal biladi. Xo'p. But she used to travel a lot. Ammo u ko'p sayohat qilar edi o'tgan zamonda. She used to go away 2 or 3 times a year. U yiliga 2-3 marta ta'tilga boshqa bir joyga borib kelar edi. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, used to o'tgan zamonda nimadir ish harakatini qilgan yoki ko'p qilar edi-yu, hozir to'xtatib, ya'ni qilmay qo'ygan ish harakatini aytish uchun biz used to dan foydalanamiz ekan. Mana, she used to travel degani, she traveled often in the past. Bu degani u ko'p sayohat qilar edi o'tgan zamonda. Bu buning ma'nosi u o'tgan zamonda juda ko'p sayohat qilgan tez-tez, ammo u hozir ortiq bunday qilmaydi. Balki uyda o'tirishni afzal biladi. Mana bizga chizma berib qo'yibdi. Mana pastda o'tgan zamonda ko'p sayohat qilib yurgan ekan, lekin now sayohat qilmay qo'yibdi. Demak, biz ham mana shunday vaziyatlarni aytish uchun used to'dan foydalanamiz. Ya'ni hozirda u shuni qilmaysiz, lekin bir necha yil avval shu ishni ko'p qilib turgansiz. Xo'p, B bo'limiga o'tamiz. I used to do something. Bu degani definition berib qo'yadi bizga chiroyli qilib. I did often in the past. O'tgan zamonda tez-tez qilganman, but not anymore. Ammo boshqa ortiq bunaqa qilmayman. Masalan, I used to play tennis a lot. Men tennis ko'p o'ynar edim. Tarjimasi ham edi bo'ladi. Ko'p o'ynar edim. But I don't play very much now. Ammo hozir uncha ko'p o'ynamayman. David used to spend a lot of money on clothes. David kiyimlarga, demak spend on predlogimiga kela spend something on something. Ya'ni spend o'zi money yoki time on something bo'ladi. Ya'ni biror narsaga sarflamoq. Demak, David bor pulini, ko'p pulini kiyimlariga saflar edi. This days he cannot afford it. Hozirgi kunda endi puli yetmay qolgan. Kecha o'rgandik. Cannot afford degani bu qurib yetmaslik, pul yetmaslik degani. Do you go to the cinema much? Siz kinoga ko'p borasizmi? Not now. Hozir emas, but I used to. Hozir emas, lekin avval shunaqa edi. Avval ko'p borar edim. Degan ma'noda I used to go deb to'liq yozsangiz ham bo'ladi. Lekin shart emas, but I used to deb qisqa javob bersangiz ham bo'ladi. Xo'p, we also use used to for things that were true but are not true anymore. Demak, biror bir ishni avval qilib, hozirgi kunda to'xtatib qo'yganimizni aytish uchun used to dan foydalansak, birinchi vazifasi, ikkinchi vazifasi o'tgan zamonda true bo'lgan biror bir ish. Lekin, ya'ni o'tgan zamonda o'sha narsa haq, to'g'ri edi, lekin hozirgi kunda to'g'ri emas, ya'ni bunday emas, o'zgargan, change bo'lgan.
Məsəl üçün, this building is now a furniture shop. Bu bina hazır bunda mebel deyəni, furniture mebel, cihaz deyəni, mebel dükkanı. It used to be a cinema. Əvvəl mə bu genəkəm, kinoteatr bölgənəkəm. Demək, otgan zamanda kinoteatr bölgənləgi toğrı, ləkən hazır bunda kinoteatr eməz. O, na toğrı. Hazır bunda o, furniture shop, yəni mebel dükkanı gə əyləngən. I used to think Mark was unfriendly. Men avval o'ylar edimki, Mark unfriendly, ya'ni odamlar bilan yaxshi kelishmaydigan deb o'ylar edim. But now I realize he's a very nice person. Ammo hozir realize ya'ni tushundimki, u juda ham yaxshi inson ekan. Ya'ni o'tgan zamonda o'ylagani noto'g'ri bo'lgan. O'tgan zamonda shunday deb o'ylagan, noto'g'ri, lekin hozir buni to'g'ri chiqqan. Yo'q. O'tgan zamonda shunaqa deb o'ylagan, lekin hozirgi kunda unaqa emas, to'g'ri. Markni shunaqa deb o'ylab yurar edim avval, unaqa yaxshi bola emas deb, lekin hozirgi kunda fikrim o'zgargan. Bu narsa ortiq true emas. I have started drinking coffee recently. Yaqin kunlarda kofe ichishni boshladim. I never used to like it before. Oldin unaqa ichmasdim. Ya'ni oldin yoqtirmagan ekan. Demak, kofeni oldin ichmagani to'g'ri va hozirda u narsa o'zgargan. Lisa used to have very long hair when she was a child. Lisa'ning yoshligida uzun sochi bo'lar edi. Bu o'tgan zamonda true bo'lgan, lekin hozirgi kunda true emas, balki kalta sochlari bordir. Demak, A bo'limda nimani xulosa qildik? A bo'limda xulosamiz, biror ish harakat oldin qilingani, hozir stop to'xtatilgan yoki qilinmay qo'yilgan bo'lsa, yuzitidan foydalansak bo'ladi. Va B bo'limdan chiqadigan xulosamiz shuki, o'tgan zamonda biror bir ish harakat yoki biror bir narsa to'g'ri bo'lganu, hozirgi kunda o'zgargan, ya'ni true emas bo'lsa, to'g'ri emas bo'lsa, ham yuzitidan foydalansak bo'lar ekan. Demak, C bo'limiga o'tamiz. I used to do something is past. Demak, bu biror bir narsani qilar edim, bu o'tgan zamonni ifodalaydi. Present emas, there is no present. Bu hammasi presentga tegishli. Hozir aytgan ikkita xulosam ham pastga tegishli, presentga emas. You cannot use I used to do. Men hozirgi kunda shunaqa qilaman degan ma'noda I used to do it deyish noto'g'ri hisoblanadi. Ya'ni mana bu I used to do degan noto'g'ri narsa. Talk about the present, demak hozirgi zamonda shu narsani aytmoqchi bo'lsak, biz present simple'dan foydalanamiz ekan. Oddiygina present simple'dan. Ya'ni misol uchun compare taqqoslanyapti. Past o'tgan zamonda he used to play. U play degani biror bir musiqa sababin chalmoq yoki o'ynar edi. But present hozirgi kunda he plays. Ammo hozirgi kunda aytmoqchi bo'lsak, plays present simple'dan foydalanamiz. Yoki de we used to live. Biz o'sha yerda yashar edik, ammo hozirda we live. There used to be. O'tgan zamonda shunaqa edi, shu yerda bor edi, lekin hozirgi kunda there is. We used to live in a small village. Biz kichkina qishloqchada yashar edik, but now we live in a city. Demak, mana bitta katta farq berilgan. Ya'ni o'tgan vaqtda biz kichkina qishloqchada yashar edik. Bu o'tgan zamonda true bo'lgan. Lekin hozirda biz shaharda yashaymiz. But now we live in a city. There used to be four cinemas in the town. Demak, shaharda 4 ta kinoteatr bo'lar edi avval. Now there is only one. Ammo hozirda bu yerda bor yo'g'i bittagina bor. Demak, C bo'limidan kelib chiqadigan xulosa shuki, biz past, ya'ni used to ni past ni ifodalash uchun ishlatsak bo'ladi, lekin hozirgi kunda used to deb aytishimiz noto'g'ri hisoblanadi. Ya'ni used to do deb presentda ayta olmaymiz ekan. Demak, D bo'limiga o'tamiz. D bo'limida the normal question is from did you use. Demak, hozir biz tepada ko'rib chiqqanimiz faqat darakkab shaklini ko'rib chiqqan edik. A bo'limida ham, B bo'limida ham, D bo'limida endi bizga qanday qilib question shaklini, ya'ni so'roq formasini
yasashni o'rgatmoqda. Bunda did plus subject plus yuzdi o'zi bo'ladi. Yuzdi, yuzga ed qo'shilmaydi. Ya'ni did you used to eat a lot of sweets when you were a child? Ya'ni yoshligingda ko'p shirinlik yeyishga odatlanganmiding yoki ko'p shirinlik yeyarmiding degan tarjimada did you used to eat bo'ladi. Va uni inkor shaklda didn't use bo'ladi yoki used not to desek ham xato hisoblanmas ekan. Uchun I didn't used to like him. Men uni avval yoqtirmas edim yoki I used not to like him. Demak, hamma zamonda 3 xil, 4 xil ko'rinishi bo'ladi. Ya'ni darak gap, so'roq gap, inkor gap va short answerlar bo'ladi. Bizga bu yerda short answer kerak emas, lekin asosiysi darak gapda subject plus used to plus verb 1, so'roq gapda did plus subject plus used to plus verb 1, inkor gapda subject plus did plus not plus used plus to verb 1 hisoblanadi. Compare I used to do bilan I was doing. Endi I used to bilan o'tgan zamonda qilar bilan I was doingni solishtiring deyapti. Ya'ni past continuous bilan used to'ni. Demak, I used to watch TV a lot. Demak, men televizor ko'p ko'rar edim. Ya'ni o'tgan zamonda ko'p ko'rganman. I watched TV often in the past, but I don't do this anymore. Men o'tgan zamonda televizor ko'p ko'rar edim, ammo hozirgi kunda unday qilmayman. Was watching bo'lsa, ya'ni I was watching TV when Rob called. Demak, men Rob telefon qilgan vaqtda televizor ko'rayotgan edim-da. Bu degani ish harakatni o'rtasida bo'lganman. I was in the middle of watching TV. Ya'ni Rob telefon qilgan vaqtda men televizor ko'rishni boshlagan va hali ham davom etayotganligim uchun past continuous ishlatamiz. Ikkalasini juda katta farqi bor. Qilar edim bilan qilayotgan edimni. Ya'ni men avval ko'p televizor ko'rar edim, lekin men Rob telefon qilgan vaqtda televizor ko'rayotgan edim. Don't confuse I used to do bilan I am used to doing. Demak, I used to shunday qilar edim bilan o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakat bilan hozirgi kundagisini confuse, ya'ni adashtirib qo'ymang deyapti. Chalg'ib ketmang ikkalasiga. The structures and meanings are different. Struktura ham, ya'ni tuzilish ham, ma'nosi ham turli xil, bir-biridan juda katta farq qiladi. Demak, used to faqat past zamon uchun ishlatilsa, ya'ni I used to live alone, men o'tgan zamonda yolg'iz yashar edim, o'tgan pastda mana I lived alone in the past but no longer live alone. O'tgan zamonda, ya'ni o'tgan vaqtda men yolg'iz yashagan bo'lishim mumkin, lekin hozirgi kunda yolg'iz yashamayman, ortiq yolg'iz yashamayman, lekin bu o'zi ikkita vaziyat bor edi. Biror bir ish harakat o'tgan zamonda sodir bo'lgan va hozir to'xtatilgan, ortiq bo'lmayotgan bo'lsa, used to edi. Ya'ni bu gapimizda ham oldin shunday bo'lgan, lekin hozir unday emas. Endi I am used to living alone bo'lsa, bu men yolg'iz yashayman va men uchun yolg'iz yashash muammo emas, chunki o'rganganman. Demak, o'rganyapman yoki o'rganganman degan ma'noda I am used to va fe'lga ing qo'shiladi. Bunga e'tiborli bo'lish kerak. Mana used to'dan va fe'lga ing qo'shilib keladi. Xo'p. Demak, bu hali yana to'g'risini aytadigan bo'lsam, be used to something juda ham katta mavzu. Biz buni yozib qo'yibdi mana. Hali 36-chi va 61-chi unitda ham yana bir takrorlab o'tib ketamiz, lekin ehtiyot bo'ling. O'tgan zamonda biror bir ish harakatini qilgansiz va hozir qilmayotganingizni aytish uchun used to lidan foydalanasiz. Agar shu narsa o'rganyapman yoki o'rganib qoldim degan ma'noda to be fe'lini qo'yib, used to'ni qo'yib, keyin fe'lga ing qo'yish kerak. Demak, used to o'zi qiyin emas, faqatgina be used to qiyinroq. Mana pastda ko'rib turibsiz, be used bilan get used to'ni hali o'rganib chiqamiz. Demak, uyga vazifa qoidalarni yozib qo'ying, chunki buni yozsangiz yanada o'zingiz uchun tushunarliroq bo'ladi. Va uyga vazifa 18-chi yunitni barcha mashqlarni bajarib qo'yish. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr.